tarbiya ma'naviyat va madaniyat eng avvalo oiladan boshlanadi jamiyatni har tomonlama rivojlantirishda va bu boradagi ko'zlangan maqsadlarga erishishda demak oilalar bilan shug'ullanuvchi mahallalarning o'rni alohida shuni inobatga olgan holda yo'llarda harakatlanish madaniyatini oshirish va yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishda xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari mahallabay va xonadonbay tizimida ish olib bormoqdilar. xonadonbay mahallabay tizimida amalga oshirilayotgan tadbirlar tafsiloti bilan qo'shko'pir tumani misolida tanishishingiz mumkin ushbu tumanda jami 50 ta mahalla mavjud bo'lib tahlillarga ko'ra to'rttasi qizil to'rttasi sariq va 42 tasi yashil toifadagi mahalla hisoblanadi. ularning barchasiga kvadrat shaklida yo'l patrul xizmati inspektorlari biriktirilgan bo'lib bular orasidan chamanzor mahallasini olaylik soha mas'ullarining ushbu mahallaga oldingi tashriflari davomida mahallada jami 3491 nafar fuqarolar istiqomat qilishi va o'rganish natijalariga ko'ra ularda 450 ta avto va mototransport vositalari mavjud ekanligi aniqlangan chamanzor mahallasida tashkil etilgan navbatdagi tadbirda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining mas'ul xodimlari tomonidan dastlab mahalla beshligi bilan mahallada olib borilishi lozim bo'lgan tadbirlar belgilab olindi shundan so'ng mahallada faoliyat yurituvchi avtotransport vositalarini ta'mirlash ustaxonasi ko'zdan kechirilib tegishli tartibda tushuntirish ishlari olib borildi eng asosiysi joriy tadbirlar davomida yangi o'quv yili oldidan o'quvchilarga va mahallada yashovchi fuqarolarga qulay shart şer sharoitlar yaratish va harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida yangi svetofor qurilmasi o'rnatilib ishga tushirildi bundan tashqari mahalla hududida jami 3 kilometr uzunlikdagi davlat ahamiyatidagi hamda 12 ikki kilometr uzunlikdagi ichki xo'jalik yo'llari mavjud bo'lib hozirda shundan ikki kilometr uzunlikdagi yo'llarda ta'mirlash ishlari jadallik bilan olib borilmoqda o'tkazilayotgan yangilanish va ta'mirlash ishlari qatorida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari mahallada mavjud mototransport vositalari haydovchilari bilan uchrashib alohida tushuntirish ishlari olib bordilar bunda asosan voyaga yetmagan bolalariga va yetarli malakaga ega bo'lmagan xotin qizlarga transport vositalarini bermaslik belgilangan qoidalarga amal qilishlari tushuntirilib mototransport haydovchilarining tungi payt harakatlangandagi xavfsizligini ta'minlash maqsadida ularga nur qaytaruvchi nimchalar tarqatdilar shuningdek mahalladagi yosh velosipedchilar o'rtasida ham tushuntirishlar o'tkazib ularga yo'llarda to'g'ri harakatlanish qoidalari batafsil tushuntirildi hamda nur qaytaruvchi nimchalar tarqatildi mahallada o'tkazilgan targ'ibot tushuntirish tadbirlari davomida 1 yil davomida 5 va undan ortiq qoida buzarlik sodir qilgan haydovchilar mahalla fuqarolar yig'iniga chaqirtirilib ularga yo'llarda harakatlanish qoidalariga amal qilmaslik va qo'pol qoidabuzarliklar sodir etish ayanchli yo'l transport hodisalarini keltirib chiqarishi mumkinligi tushuntirildi haydovchilarni yanada hushyorlikka chorlash maqsadida viloyatimiz hududida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari aks etgan videoroliklar namoyish qilinib yig'ilish yakunida tarqatma materiallar berildi mahallada yashovchi fuqarolarga joriy yilning o'tgan davri mobaynida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining tahlillaridan kelib chiqib xoh haydovchi hoh piyoda va yo'lovchi bo'lsin yo'llarda harakatlanganda madaniyatli bo'lishlari boshqa harakat ishtirokchilariga hurmatda bo'lishlari tezlikni me'yordan oshirmaslik hujjatsiz va mast holatda avto hamda mototransport vositalarini boshqarmasliklari lozimligi tushuntirilib viloyat hududida sodir bo'lgan ayanchli yo'l transport hodisalari bo'yicha ma'lumotlar berildi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullarining tashrifidan tashqari mahallalarga biriktirilgan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan har kuni mahallada sodir bo'lishi mumkin bo'lgan bo'lgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishga qaratilgan tadbirlar ham olib borilib bunda mahallaga kirib chiqayotgan transport vositalari to'xtatilib haydovchilarga to'g'ri harakatlanishga doir tushuntirish berilib hujjatlari ko'zdan kechirilmoqda piyoda va haydovchilarning harakatlanish madaniyatini oshirish hamda yo'llarda sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida o'tkazib kelinayotgan mahallabay tizimidagi ushbu ko'rinishdagi tadbirlar viloyatimiz bo'ylab davom etadi fuqarolarimizdan esa ushbu tadbirlarda faol qatnashib yo'l harakati qoida qoidalarga qat'iy amal qilish orqali yo'llarda xavfsiz harakatni ta'minlashga o'z hissalarini qo'shishlarini so'rab qolamiz